Kitob kuch. Nabijon Ermat. Kitob sevgan insonga kitob irur xazina. Kitob o'qimaganlar o'zidan qilsingina. Kitobsiz uy zim-ziyo, yo'qdir tuynuk eshigi. Zulmat uni qurshaydi, allalamas beshigi. Kuch bo'lsa, kuch topilar, pashshada ham, baliqda. Savodsizlik shiori hammaga bir qullikda. Kitobga oshno bo'lgan farqlar yaxshi yomonni, aql bilan ish ko'rar, bekor qiynamas jonni. Shuning uchun o'quvchim, kitob bilan oshno bo'l, zukkolik ulug' qurol, seni kutar yorqin yo'l. Jajjigina qalbingdan joy topgin kitobga ham, e'zoz qilgin non kabi, ulg'ayasan bo'lmay kam. Bobolardan meros u, kitob katta kuch bilsang, ilmga yetaklaydi, u bilan do'st tutinsang.